Assalomu alaykum barcha barchaga kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni har doimgidek Odiljon Faxriddin G'oyibona bo'lsa-da uchrashtirgandan xursandman. Bugun sizlarga xudo xolasa orzum bo'lgan cho'ntakpop avtomobillar taqdim etishga harakat qilaman. Nexia deysizmi, Cobalt deysizmi, Lacetti deysizmi, Epica, Captiva hamma avtomobillardan xudo xolasa video rolik qildim. Sizlarga ma'qul keladigan umiddaman. Hammasi variantga ham bor, naqdga ham bor va bir-ikki oyga variantga deganda yana shu variantga ham bor. Orzoroq avtomashlar yig'ishga harakat qildim. Sizlarga video rolik yoqadi degan umiddaman, yoqsa bitta like bilan video rolikni boshlaylar. Kanalimizga yangi obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysiz, doim sizlarga arzon bo'lgan cho'ntakpop avtomashlar taqdim etishga harakat qilamiz. Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2018-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasini taqdim etaman. Bu avtomashinamiz Toshkent avtomashinasi. 12 viloyatga sotiladi ekan. 12 viloyat qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'i nazar Toshkentga kelib avtomashinani xarid qilib olishingiz mumkin ekan. Agar Toshkentda o'zidan bo'lsangiz, nomerlar mashinaning nomeri bilan nomingizga o'tkazib beriladi ekan. Xo'p, avtomashinamiz narxi unchagina qimmat emas. Narxi 6800 dollar deyilyapti. Kami bor ekan, 6,5 ming atrofida sotiladi ekan. Kraskasi toza deyilyapti, bosib bitgan masofasi 39 ming kilometr bosib o'tgan avtomashinamiz. Mana ko'rib turibsiz, avtomashina sifatli, bir tomchi joyida kraska yo'q, yangi bo'lib qo'yilgan avtomashinaga. Agarda avtomashina sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlarini ekranga qo'yib qo'yaman, bemalol bog'lanib avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun Gentra avtomashinasini 3-chi podesi avtomat korobkalaridan taqdim etaman. Bu avtomashinamiz ham Toshkent avtomashinasi ekan. O Toshkentda o'zidan bo'lsa, avtomashinani davernni ham qilib beriladi deyapti. Sakin diskalar o'rnatib, avtomashinani luks qilib qo'ygan mana. Ko'rib turibsiz, tomida luksi bor, qo'li chig'ullar qilib, qimmat qo'li chig'ullar qilib qo'ygan avtomashina. Ko'rib turibsiz, sifatli avtomashina. Avtomashina 2017-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofasi 50 ming kilometr bosib o'tgan. Kraskasi keladigan bo'lsak, kraskasi toza deyapti. Avtomashina umuman hech qayerda kamchiligi yo'q ekan. Yangi akkumulyatorlar qo'yib, motorni abdullar almashtirib, chotka qilib qo'ygan ekan. Yoqilgisi benzin ekan, faqat benzinli avtomashina. Agarda mashina sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, variantga ham sotiladi ekan, bemalol sotib olishingiz mumkin. Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz uchun Nexia 2ni 2009-yil ishlab chiqarilgandan taqdim etaman. Bu avtomashinamiz Namanganda avtomashinasi, mana ko'rib turibsiz, o'ta sifatli, o'ta chiroyli avtomashina. Xo'p, avtomashinaning narxi esa 4300 dollar deyilyapti, 4200-4100 atrofida sotiladi ekan. 4000 gacha taqish mumkin ekan avtomashinaning narxini. Bosib o'tgan masofasi 760 ming kilometr bosib o'tgan. Avtomashinaning yoqilgisi benzin, metan gazi bor, 100talik metan gazi o'rnatilgan ekan, 4 pakalinali. Mana ko'rib turibsiz, sakin diskalar o'rnatib, avtomashinani chotka qilib qo'ygan. Avtomashina agarda sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, egalariga bog'lanib sotib olishingiz uchun telefon raqamlarini qo'yib qo'yaman, bemalol bog'lanishingiz mumkin. Abdullarni almashtirib, yangi akkumulyatorlar qo'yib, chotka qilib qo'ygan ekan. Poli chig'ullar tashab, xadavoylarni vabshe chotka qilib, yaqinda bir haftacha bo'pti, shu xadavoylarni poli chig'ullar qo'yganiga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, avtomashina bemalol bog'lanadi. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun Spark avtomashinasini 2013-yil ishlab chiqarilgandan taqdim etaman. Bu avtomashina birinchi podesiya deyilyapti, mexanika korobka. Xo'p, Namanganda avtomashinasi ekan bu avtomashinamiz. Narxi esa unchagina qimmat emas, narxi 5000 dollar deyilyapti. 4800 atroflarda sotiladi avtomashinamiz. Yoqilgisi benzin ekan, faqat avtomashina benzinda yurgan, motorga keladigan bo'lsa, motorda raxsat yo'q deyilyapti. Abdulni almashtirganiga bir oy bo'pti, Abdul hali yaxshi turibdigan avtomashina. Akkumulyatorni almashtirganiga 5 oycha bo'lgan ekan, hali yangi deyilyapti, bittada o'taydi deb aytib o'tishyapti. Avtomashinani kamchilik umuman yo'q ekan, kraskasi keladigan bo'lsa, kraskasi bo'yicha bizga ma'lumot berilmagan, egalariga bog'langan holatda bilib olishingiz mumkin. Bosib o'tgan masofasi 188 ming kilometr bosib o'tgan avtomashinamiz. Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun Matiz avtomashinasini 2006-yil ishlab chiqarilgandan ko'rsatib o'taman. Bu avtomashinamiz ham Namanganda avtomashinasi, 12 viloyatga sotiladi ekan, davernisilar qilib beriladi ekan, agarda ishonarli odam bo'lsa deb aytib o'tishyapti. Kraskasi keladigan bo'lsa, kraskasi 50% kraskasi bor ekan, yoqilgisi benzin,
gaz borakken neşterli boyunca malumat berilmeyen. Yenge balonlu ornatıp yumuşağıdan kop boyunca avtomaşinaya. Xada boylar çötki deyli yap poliçi kolak boyunca avtomaşinaya. Hop. Narxı ikili deyemezse narxı 3200 dolar deyli yaptık ki ama borakken 3000 de atrafta satıladıkken avtomaşina. Eğer de avtomaşina sizlerge makul kep koyan bilsa. Egelerge bağlanışın telefon akımları da ekranına kop koyamayın. Bemerol bağlanıp gelişken kolatta avtomaşinaya satı olacağız mümkün. Uzaftonlar kanaldan diziz. Az gene çüş veriladigan avtomashina egalarida tomonidan bizga aytib o'tishyapti. Lasetti so'ragan bilanchilarimiz uchun Lasetti avtomashinasini 2012-yil ishlab chiqarilgandan taqdim etaman. Bu avtomashinamiz birinchi podisi mexanika korobka ekan. Bu avtomashinamiz Toshkentniki. Toshkentda avtomashinasi. Xo'p, avtomashina yoqilg'isi benzin, metan gazi bor, 100 litrlik 4-pakalindali metan gazi o'rnatilgan avtomashinaga. Kraskasi keladiyamasa, kraskasi bor deyilyapti. Aynan qayerlarda borligi bizga ma'lumot berilmagan. Xo'p, avtomashina narxi eng asosiy narxi 7450 dollar deyilyapti. Kami bor ekan, variantga berilmayotgan, barter qilinmaydigan avtomashina faqat naqd berilganga deyilyapti, sotiladi deyilyapti. Ozgina variant, ozgina 500 dollarcha yetmay qolsa 7000 ni berib 450 dollarni keyin bir oyga desangiz sotiladi ekan avtomashina. Agarda sizlarga avtomashina yoqib qolgan bo'lsa, ishqa uzib qo'ygan bo'lsa, telefon raqamlarini ekranga qo'yib qo'yaman, bemalol bog'lanib sotib olishingiz mumkin. Captiva so'ragan bilanchilarimiz uchun 2009-yil ishlab chiqarilgan Captiva avtomashinasini taqdim etaman. Bu avtomashinamiz 3-chi podisa deyilyapti, avtomat korobka ekan. Mana ko'rib turibsiz, avtomat korobka. Avtomashina kojinni chexullari bor, poli chexullar tashalgan. Narxi kelay deymiz, narxi unchagina qimmat emas, narxi ham 14500 dollar deyilyapti. 14000 atrofida sotiladigan. Bosib o'tgan masofasi 39000 km bosib o'tgan. Kraskasi kelay deymiz, kraskasi toza deyilyapti. Aynan umuman kraska yo'q ekan. Bir tomchi kraskasi yo'q deyilyapti avtomashina. Farg'onani avtomashinasi. Agarda mashina sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, egalariga bog'lanish telefon raqamlarini ekranga qo'yib qo'yma, bemalol bog'lanib sotib olishingiz mumkin. To'liq ma'lumotlari berib o'tishadi sizlarga, bemalol bilib olishingiz mumkin. Agar Farg'onadan bo'lsangiz, o'zlarining mashinani nomerlari bilan sotiladigan avtomashina. Damas so'ragan bilanchilarimiz uchun Damas avtomashinasi 2020-yil ishlab chiqarilgandan ko'rsatib o'taman. Bu avtomashinamiz Qo'qonda avtomashinasi ekan. Bu avtomashina ham 12 viloyatga, Vest 12 viloyatga sotiladigan DVNSgacha qilib beriladigan. Agar ishonarli odam bo'lsa deyilyapti. Kraskasi kelay deyamasa, kraskasi polni toza ekan avtomashina. Yoqilg'isi benzin, metan gazi bor. Aynan nechtalik bo'yicha ma'lumot yo'q. Xo'p, avtomashina poli chexullar qilib chotka qilib qo'ygan, poli chexul qilib ustiga klinkasini yana qaytadan kiygizib qo'ygan yangilaycha. Chunki avtomashina yangi 2020-yil ishlab chiqarilgan uchun qaytadan klinkalarni kiygizib qo'ygan. Umuman mosta ovoz yo'q deyilyapti. Bosib o'tgan masofasi atigi 6000 km bosib o'tgan ekan. Narxi ham unchagina qimmat emas, narxi ham 8200 dollar deyapti. Kelishamiz kam bor deb aytib o'tishyapti. Agarda mashina sizlarga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, ishqoz qo'ygan bo'lsa, telefon qilinglar, ekran yo'q qo'yma, bemalol bog'lanib sotib olishingiz mumkin. Nexik so'ragan bilanchilarimiz uchun Nexik ni saqlangan avtomashinasini taqdim etaman. Bunaqa avtomashina juda kamdan kam chiqadi. Shuning uchun sizlar uchun addushi video qildim shu Nexik ni sotib olsin deb. Bu avtomashina 2013-yil ishlab chiqarilgan, 2016-yil yurishni boshlagan ekan avtomashina. Avtomashina 2013-yil sotib olgan, uyga olib kelib qo'yganicha 2016-yil minilibdi avtomashina. Xo'p, bosib o'tgan masofasi 22 ming km bosib o'tgan ekan. Yoqilg'isi benzin, metan gazi bor deyilyapti, 100 litrlik. Avtomashinani ko'rib turibsiz, poli chexullar qilib, xada bo'ylar chotka qilib qo'ygan. Farg'onani avtomashinasi ekan. Vest qaysi viloyatdan bo'lsa sizdan qat'iy nazar sotiladi ekan, DVNSgacha qilib beriladi ekan. Umuman bir tomchi joyida kraska yo'q ekan avtomashina. Narxi bilan qiziqib turgan bo'lsangiz, narxi 6800 dollar deyilyapti. Kelishgan holatda sotiladigan avtomashina. Agarda mashinaga ma'qul kelib qolgan bo'lsa, tezroq bog'laning, sotib oling avtomashinani. Niva avtomashinasidan so'raganlar uchun Niva avtomashinasini 80-yil ishlab chiqarilgandan taqdim etaman.
Bu hafta maşinamızın narxı 2000 dolar deyil yaptı. Kəmi var ekan. Kraski çekili ediyemizse poni kraski bolgan ekan. Hafta maşin çotki qilib ustaxonadan çıxarıp hepsi çotki qilib qo'ygan ekan. Anchagina öz 1.5 dolarcha pul sarflab qo'yilgan deyil yaptı. Lekin pul zarildigi uchun 2000 dolarga sotilyapti. Hafta maşinini ko'rib turibsiz. O'ta sifatli, o'ta chiroyli hafta maşini. Eğer de sizlerge makul kiyip koyan mısa, egelerin telefon rakamları ekranı koyup koyup, bemirip bağlanıp, satıp alışız mümkün. En esası yakılgesi, benzin, metan gazı bor. Motorda umumun rahat satı yok eken. Hamacı çok iyi durup tüken avtomaşını, yangi narsalar koyup koyan avtomaşını. Şumla video roligimizi tüketemiz, aziz abunachilar, keyingi video roliklerde görüşkünce kamentler.